bizning oilamiz. Men Jamoliddinov Nodir, dehqon farzandiman. Mening otam Dehqonqul, o'z nomi bilan dehqon. Bu mening onam Qumri, paxtakor. Bu esa mening opam Oysulu. Momomiz Bolxinoy hammamiz suygan inson. Bu ukam Sadir. Bunisi Jajji Bahodir. Momomiz bizni yig'ib dutor chertganlarida ko'nglimizni yoyib, o'yin-kulgi qilardik. Kundalik tashvishlarni unutib, o'zimizni o'zimiz xursand qilardik. Oilamizni nochor deb bo'lmasdi. O'zimizni har yoqqa urib, kolxoz dalasida mukka tushib ishlab, oz bo'lsa ham o'z nasibamizni topardik. Bobo kalonimiz Jamoliddin Ketmon Farg'onadan edi. Bobomiz haqiqiy dehqon edi. Ne qilsinki, Oqposhsho istilosi davrida umr kechiradi. Bobomiz hovlisi Farg'onada bo'ladi. Dalasi Farg'ona adog'ida bo'ladi. Bobo kalonimiz dalasi oldidan bir ariq suv oqadi. Suv gavhar zilol suv bo'ladi. Suvga egilmish tollar majnun sollanadi. Bobo kalonimiz o'z dalasini jonidan ortiq ko'radi. Sen yerimsan. Men dehqoningman. Mehnatimni ayamay, sen serhosil bo'lgin. Hech qachon yov oyog'i ostida qolmagin. O'zingdan meni judo qilmagin. Seni toptamoqchi bo'lgan dushmanlarni oyoqlari kuysin. Iloho, o'z yerimiz, o'z vatanimiz o'zimizga nasib etsin. Allohu akbar. Jamoliddin! O Ketmon! Jamoliddin! Jamoliddin, bexabardirsiz. Qishloqda alg'o-dalg'o boshlandi. Yuring qishloqqa ketamiz. Men bunday kichkin ishlarga aralashmayman. O'z yerimda mehnat qilaman. Farg'onani oq podsho bosdi. Ulamolar oq podsho bizni yenga olmaydi deyotgan edi-yu.
olibdi-da. Qo'qonlik lashkarboshi Shimkentga ketibdi deyatib edi-yu. Ololmasdi-yu, lekin Buxoro amiri Amir Muzaffarxon Qo'qonni dafa qildi-da. Menga qarang, Salohiddin savdogar. Bo'laman degish el bir-birini botirim deydi. Bo'lmayman degish el bir-birini etini yeydi. Ma'qul, ma'qul. Lekin Oq podsho avval Chimkentni otdi, undan keyin Toshkentni ham. Hey! La'natlar! Toshkentga ham kelibdimi, ha? Ha, kelibdi. Saidazim boy degish bir savdogar boy Oq podshoga Toshkentni sotibdi.